Bugun do'stim, meni eng yaqin qadrdonim Jamshid tavallud topgan kuni. Bugun 32 bahorini, yozini, qishini, kuzini umuman olganda 18 ga kirgan meni o'rtog'im tug'ilgan kuni. Dunyodagi eng yaxshi nimaki tilaklar bo'lsa, nimaki chiroyli hayot bo'lsa, shuni o'rtog'imga tilab qolaman azizlar. Qani endi ketdik, ko'rdinglar, hali improvizlariga to'rtlarni chaplardi, endi bunisini yeymiz. Uni ham yeymiz, bunisini ham yeymiz. Uni hali yana chaplaymiz azizlar. O'rtog'im, mani hammani guvohligida, hammani oldida senga tilaklarim, senga duolarim, Allohimki dunyoyingni yorug' qilsin, obod qilsin, baxtim saodatga to'lib, limonim bo'lib yashab, baxtimizga ota-onam ishqilib, hammani baxtiga eng baxtli inson bo'lib, sog'lom bo'lgin, chunki senda hamma narsa bor, senga faqat sog'lik kerak uzoq umr uchun. Bugunda senga emas, xursand bo'lma, bu senga. Mani o'rtog'imni buni dunyoga keltirgan, bu do'stimni dunyoga keltirgan ona izorga, bu do'stimni xarakteriga chidagan ona izorga, bu insonni shunaqa tarbiya toptirtirib jamiyatga, nafaqat jamiyatga, balki sani do'stlaring juda ham ko'p, bilasanmi, hammasi senga faqat seni xohlashadi, seni yaxshi ko'rishadi. Bu ona izoringiz. Rahmat katta. Xudo xolisa, ularni hozir tabriklab chiqamiz. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Rahmat e'tibor uchun. Jon, siz olaman. Bu hamma videoni sizlarga bu inson taqdim qildilar, kiring. Qahramon, do'stimiz. Rahmat, yaxshimisan? O'zing tuzumisan? Rahmat, Alloh. Shariklarni olib ketuvsan? Bilmayman. Assalomu alaykum. Otabek Tojiboyev. Assalomu alaykum. Eng azizi shu deychi, assalom. Nima olib keldi? Lay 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 lay.